Alloh taolo so'rar ekan: "Yeding, nima qilding?" "Robbim, yedim va 5 vaqt namozingni ado etdim." "O'tding savolimdan", derkan Alloh. "Yeding, kiyding, nima qilding?" "Kiydim, Alloh, miskinga kiydirdim." "O'tding savolimdan", derkan Robbim Alloh. "Dardman bo'lding, shifo berdim. Shifodan keyin ko'ngling tusagan narsa bilan farzandlaringni xizmatingga solib qo'ydim. Malikalardek, Eron shohlaridek qarangki, og'zingdan chiqqani muhayyo bo'ldi. Shu holingda bir joydagi ochni, bir joydagi kasalni o'rningga qo'yib his qildingmi?" derkan Alloh. "Robbim, oyoqqa turdim va bitta qarangki miskiningni, bir dardmaningni yo'qladim. O'tding so'rog'imdan, yeganlaring uchun bugun so'rog'i jannat bo'ldi." Lekin ibodati unga qopqoq bo'lar ekan inshaalloh. Alloh subhanahu va taolo muyassar qilsin. Demak, inshaalloh mana shunaqa ko'rishishlaringlar davomli bo'lsin. Har ko'rishganda bir-biringlarni iymonga chaqiruvchi bo'linglar. Bitta narsa menga juda ham alam qiladi hozirgi zamonda. Bir insonga birov qarangki yurishi, turishida bir chekkaga olib, agar aybini aytsa, bizada ko'tarish og'ir bo'lib qoldi hozir birovni gapini. Men o'zimdan qiyos qildim-da. Gopay nafs shunaqa narsa ekan, birinchi bo'lib shayton alayhilanani keladigan gapi: "O'zi kimki, nima deyapti sanga?" deydi. Ey azizlar, Hazrat Umar radhiyallohu anhu har juma jumadan chiqqandan keyin so'rar ekanlar: "Ey mo'minlar, Umarni nima aybini ko'rdinglar? Yuziga etinglar, sizlarni masjid orqasida kutaman", derkanlar. Hazrati Umar masjidning orqasida bo'ylari 2 metrli inson bo'lganlar. Oldilariga kelgan odami ikki bukilib, nima deyotganini eshitib, quloq solib turib, masjiddan to uyga borguncha o'zlarini qarangki dakkilab ketarkanlar yelkalariga tutib. "Holingga xarob, ey Umar! Allohning huzurida nima deysan, ey Umar? Nafsing buzilib bo'pti, xalq ko'ribdi, san ko'rmabsan, Umar", deb yig'lab ketarkanlar. Shuning uchun Robbil alamin qaysi birimizni zurriyotimizni xatosini aytsa, to'g'ri qabul qilaylik. Avvalda bir bolani yetaklab kirib, bir mahalladagi katta odam bolangizga qarab qo'ying, sal nobob odati chiqibdi. Men ko'rdim, siz ko'rdingiz, boshqa odamga tarqamasin deb turib yuzingizga qog'ozga o'rab kelsa, ming rahmat aytardik. Onalaringiz shunaqa xotinlar bo'lishgan. Ming rahmat. Nega sizlarni tarbiyalar o'zidan o'zi tushib qolmagan? Bu xokisorlik, odamga qarab yurishlik. Biz shunaqa tarbiya topdik deysizlar. Nega ota-onanglar ko'chadan bolasini aybini aytib kelib, qulog'idan burab kelgan odamga ming rahmat degan? Siz ko'ribsiz, tuzatdingiz gazak olmaguncha. Boringizga shukur, 7 mahalla ota-ona haqqingiz bor degan. Hozir birovni bolasini qulog'ini burab uyga olib kirib ko'ring. Burningizdan tushgan namaningizni birov shunaqa eshikni oching, qulog'ini burab turgan bo'lsam. Mama antim mana bunaqa qilibdi, birovni oynasini sindiribdi, gapirsam gap qaytardi katta odamga desin, qo'lingni tort deysiz. O'zingizdek odam. Shuning uchun bil deymiz. Shuning uchun bolangizni evlang, uyingizga qarang. Mana ko'p-ko'p yosh kattalar, yosh kelinlarni gapirishdi. Mana shu alohida alohida turadigan kelin. Amaki, uyingizga qarang, bolalaringizni evlang degan gapni eshitdik. Bu gap yo'q emas, bor bu gap. Mana oddiy bitta ajrimga chaqiradi. Biza-ku endi bizaga gap yo'q hali. Mana bundoq qilib jim o'tirib, tomosha qilib o'tiramiz. Shu xonadondan deyman, shu yosh kelinlarni aytaman-da, ajrimgacha mahallaga yetib kelgan kelinlarni aytaman. Shu ayolni xonadonidan 9 yil, 10 yil non yeding. Tuz ichding. Mayli, har qanaqa Xudo urgan rasvo bo'lgan taqdirda ham shu erni boshpanasida yashading. To'g'rimi? Qo'lidan kiyding, hayot ko'rding. Mayli, bir kun kalta yesang, 3 kun non ustiga yog' surib yeding shu erni qo'lidan. Bolalar tug'ding, ko'chaga chiqib palonchixonni kelini bo'lding. Lekin hali ajrimda turib bir-birini ustidan gapirayotgan gapiga post tashlab yuborasiz deb aytaman. Faqat bitta gap ayta olaman. Ey singlim, 9 yil yegan, 9 yil yashabsiz, 9 yil yegan non tuzingizni hurmati ichingizda qolaversin shu gap degingiz keladi. 70 ga chiqqan qaynonani, 70 ga chiqqan qaynotani yer bilan bitta qilib suvab tashlaydi. Shuning uchun hayo yo'q, nima yo'q? Hayo yo'q. Oxir zamonga yaqin Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar, Jibroil alayhissalom qayta-qayta keladilar yerga va ummatim uchun eng qarangki qimmatli bo'lgan narsani ko'tarib ketadilar. Hayo. Yoshda, qarida hayo qolmaydi dedilar. Barakani ko'tarib ketadilar dedilar. Bugungi qilayotgan ro'zg'oringiz 3 kunga yetmaydigan darajada, odamning qo'lidagi pulda baraka yo'q, ko'chaga chiqsangiz qaytib o'zingiz bilan kirmaydigan. Shuncha narsa bor edi yonida, shuncha pul bor edi. Chaqa bo'lmadi. Nima oldim deb turib haligi qilgan bozoringizga qarab turadigan baraka. Baraka umrdan ham ketar ekan, nafaqat ro'zg'ordan. Umrdan, kunlardan baraka ketar ekan. Kuningizni ko'ring. Mana hozir ikkita taom yegunizcha peshin bo'ldi. Sizlar bolalik vaqtingizda peshin bo'lganmi? Peshin bo'lish uchun odamlar bozor borib, kasal ko'rib, dunyoni ishini qilib, qancha amalini bajarib qaytib kelguncha ham zo'rg'a kun yarmiga botgan. Bir paytda bo'ladi. Bir vaqtda. Ana. Yozlarda shom bo'la qolmasdan. Odamlar nechta insonni qalbini ovlab kelardi, nechta insonni kasalni yo'qlab kelardi, bozor borib kelardi, shom botmasdi. Demak, qiyomatga yaqin mana shu hayo, baraka va oqibat ko'tarilib ketaverar ekan. Mana ko'ring, hozir oqibat ham yarim oqibat, ayniqsa karantindan keyin hammaniki telefon bo'lib qoldi. Ozgina sal birov shamollagan bo'lsa, "Na, o'tirib, o'tirib, o'sha yerdan ko'rishib qo'ya qolamiz" deydigan holatga keldi. Odamlar uchun ilgarigi zamonda birovni kasal bo'lishi shart emas. Qishdan o'lmay chiqib olgani uchun ham bahorda, ko'klamda bir-birini yo'qlab kelardi. Allohga shukr, opa, eson-omon qishdan chiqdik, ko'klamga yetdik deb turib, bitta narsa qilib, bir-birini og'ziga tegadigan qilib qarangki ulashib kelardi. Azizlar, Alloh subhanahu va taolo bugungi aytmoqchi bo'lgan gapimizdan hamma mavzuni qamrab oldi deb o'ylaymiz. Qarangki, inshaalloh oqibatimizni bersin. Bir-birimizni yengil yelpi emas, yengil yelpi emas, oy aylanisizdan o'rgilisizdan emas, Alloh uchun yaxshi ko'radigan, Alloh uchun boshiga imtihon kelganda uning uchun kuyadigan insonlardan bo'lishi, oqibat qilishi nasib etsin. Alloh uchun o'zimiz qo'rqqan narsadan ko'ryapsizmi, jarlikka ketyaptimi? Ko'zingni och, ey qaytay ummat, jamoatda emas, yolg'iz qolganda jonim sizga fido bo'lsin. Onam deysiz, otam deysiz, mo'minsiz, bir-birimizga oynamiz. Yanishsam menga ham etingman ko'taraman. Ammo shu xatoyingizni qilmang, neki sizni ham oxir oqibat qiyomatda ahli jannat bo'lishingizni xohlayman deb turib, aybimizni eta oladigan va gapirsa ko'tara oladigan holatga kelaylik. Ilohim. Surib qo'yaylik nafsni. Hozir o'lsak, hozir yo'q bo'lib ketadigan narsa bu nafs. Nafs nima deganda, nafs bu kibr, man degan gap ekanda. Manga shunaqa dedi ya, tavba. 3 kungacha kechira olmaydi hozir odam. Xo'p, mayli, qabul qilyapman, amal qilyapman deydi, lekin 3 kungacha kechira olmaydi. 2 yil, 3 yil. Demak, kek saqlamaydigan, birov bilan oramizdan nizo o'tsa, o'sha zahoti kechirim so'rashdan hech ham uyalmaydigan bo'laylik. Ko'p aytadi ichingizdagi gap. Ichingizdagi qarangki, man degan o'sha shayton aytadi. Nega sen kechirim so'raysan? O'zini aybi bu-ku deydi. Qayerda ko'rgansiz insonni aybini tan olganini? Yo'q unaqa inson. Ayb o'zimdan o'tdi-de, shuning uchun jahli chiqib ketdi degan inson yo'q. Lekin ayb undami, ayb mandami emas. Alloh uchun katta boshimni kichik qilib egdim Alloh. Dunyo va oxiratda bu boshimni hech qachon xorlik va hech qachon qarangki xo'rlik ko'rmaydigan holatga keltir. Saning rizoliging uchun kechirimni man so'rayman. Allohu akbar. Guvoh bo'l Robbim deguvchi ayol bo'laylik. Mayli, kim bo'lishimizdan qat'iy nazar. Azizim, mandan o'tibdi uzr. Muborak qalbingizni tabarruk, qalbingizni man og'ritib qo'ydim. Bandachilik aybdamiz. Alloh uchun kechiring. Lekin dunyo va oxiratda 3 kundan keyingi arazga namozimiz, ro'zalarimiz qabul bo'lmas ekan. Alloh kechirsin. Shu ahvolda yurmaylik. Burnimizgacha ko'tarilar ekan namoz, yerga tushib chil-chil bo'laverar ekan. Demak, kibri yo'q insonlardan, bid'ati yo'q insonlardan, Alloh panoh bersin, shirkdan uzoq yuruvchi insonlardan bo'laylik. Demak, inshaalloh bir-biringizni yo'qlash uchun sizga yangi yil kerak emas, bir-biringizni xabar olish uchun, bir-biringizga hadya ulash uchun tug'ilgan kun, yubiley kerak emas. Alloh haqqi dinda borini qilaylik, yo'g'idan qaytuvchi bandalardan bo'lishga muyassar qilsin. Allohim, yaratgan egam, barchamizni mana shu kelayotgan imtihonlardan chiroyli o'tishlikka, uyimizda dinni haqiqiy qo'riqchisidan bo'lishdan va yaratgan Robbim Alloh mana shu farzandlarimizni ham Alloh uchun dinda sof tabiatli, fitratli banda qilib tarbiyalashni Alloh hammamizga nasib etsin. Shunaqa bir buvi bo'laylikki, darvozangizdan mo'ralagan shayton sizdan qo'rqsin. O, bu uyda shundoq bir buvi borki, shundoq bir iymoni salomat buvi borki, Allohning dinida haq bo'lganini qiladi, yo'g'ini sidirib chiqarib tashlaydi. Va barcha qo'l ostidagilarni shunda tarbiyat qiladi. Chochini yulsin shayton. Bu ayol to'ppa to'g'ri jannatga qarab ketyapti deb turib, oh ursin, nola qilsinki, sizga o'tmasin uni qarangki hiylalar. Iymoninglar salomat bo'lsin, umringlar ziyoda bo'lsin. Alloh piri badavlat umrlarni, inshaalloh Sora onamizni yoshlariga yetadigan umrlarni bersin. Piri badavlat, qarangki Hadija onamizdek davlati ham bor, zurriyotlari ham ko'p va butun insoniyatni hurmatiga tushgan Hadija Kubaroni hurmatlariga yaqin bo'lgan ayol bo'lishi nasib etsin. Oysha onamizdek siddiqa bo'laylik. Oysha onamizdek qarangki bilganimizga amal qiluvchi, inshaalloh amali solihalardan bo'laylik. Xonadonlari obod, farzandlari baxtu saodatli, ikki xatlariga oq yo'l bersin yer yuzidagi jamiki. Qarzdorlarga najot ato etsin. Erkaklarni boshiga qarz tushib, dunyo qorong'i bo'lib, hiqildog'iga kelib yurgan insonlar bor, erkaklardan ayniqsa ko'pi. Alloh mushkullarni oson, hojatlarini ravo, g'oyibidan yetkazsin. Dardmanlar bor, kasalxonalarda oylab yotgan, hali oyoqqa turib ololmayotgan kishilar bor. Robbil alamin hollariga rahm qilsin. Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlaridek, Alloh taolo qaysi bandaga, mo'min bandaga shifo bersa, qonini, go'shtini yengilab qo'yadi, dedilar. Avvalgidan ham salomat qilib turg'izadi, agar Xudoyim taolo shifo rahmatini mo'minga jo'natsa, dedilar. Mana shunaqa holatda jumla mo'minni oyoqqa turg'izsin. Qatorlarimizdan xato qilmasin, iymonda barqaror qilsin va qilayotgan chiroyli amallarimiz qiyomat kuni o'zimizga yo'ldosh bo'lsin. Kasal ko'rishni sevadigan, kechirim so'rashni yaxshi ko'radigan va inshaalloh odamlarni qadrlaydigan, yuzi tabassumli va inshaalloh gina kudrat saqlamaydigan, qalbi oynadek tiniq, salomat banda bo'lib dunyodan o'tkazsin. Bifadlika, bikaramika, birahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar.